أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى حمد صنع الله پیغمبر عليه السلام و صلوات و درود بر بولسون. Sizler bilen ötken cümelerimizde cennet hakkında sohbet başlayan idik. Cennetiler cennet aldığı kegen peyitte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennet işlerini açışını Allah'a subhanahu ve ta'ala'dan sorab şefaat kıladın. Cennet birinci bulup durup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için işleri açıladı. Ve birinci bulup cennetten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetleri girerdi. Ümmetler girip o kandın kiin, kiin başka ümmetler girerdi. Ve cennette girerden kişiler özlerini, braderlerini tapmağandın kiin, braderlerini hem kirişlikini Allah'tan sorup durup şefaat kıladı. Ferişteler, peygamberler, salihler, evliyalar, takvadarlar, hamma-hammasi o'ziga berilgan imkoniyatlariga yarasha shafoat qiladi. Do'zaxga tushib ketgan o'zini yaqinlari, birodarlarini Allohdan so'rab olib chiqishadi. Hamma o'zini bilgan iymonliklarini olib chiqqandan keyin oxirida Alloh subhanahu va taolo Arhamur Rohimin juda ham rahmli sifati bilan hayotida bir marta ham yaxshilik qilmagan insonlarni do'zaxdan olib chiqadi. Bu degan so'z, ha bir kun namoz bir kun chiqarkanmisa degan so'zga to'g'ri kelmaydi. Mana shu so'z borasida ulamolar aytadiki, qalbida iymoni boru, lekin biron bir yaxshilik qilmagan deganda, namoz o'qimagan, roza ham tutmagan, zakot ham bergan emas, hech ish qilmaganda, mana shular kiradi degan so'z sizlar haqida aytilyapti degan so'z emas bu, deydi. Balki iymon keltirgan tagin, iymon keltirgandan keyin yaxshi amallar qilishlikka ulgurmagan. Alloh subhanahu va taoloni bilib ishongan tagin, lekin yaxshi amal qilishlik uchun hali qadam bosgan emas. Mana shu odamlar bo'lishi mumkin degan sharhlarni berishgan ekan. Xullas, Alloh subhanahu va taolo o'zini rahmdillarining rahmdil sifati bilan, arhamar rohim sifati bilan do'zaxda bir qancha xalqlarni olib chiqadi. Endi do'zaxda iymoni yo'q, Allohga kufr keltirganlar esa abadul abad qoladilar. Ular endi chiqmaydi. Jannatilarning eng oxiri chiqib ketgandan keyin, kirgandan keyin, ya'ni do'zaxdan eng oxirgi odam chiqqandan keyin do'zax eshiklari batamom yopiladi. Do'zaxdan chiqqan paytda ularning ismlari jahannamiylar deb ataladi. Jahannamiylar degani do'zaxilar degan ma'noni bildiradi. Alloh subhanahu va taolo ular chiqishi bilan hayot daryosida cho'miltiradi. Ular qop-qora ko'mirga o'xshab turib, qolgan jasadlari boshqalarning o'ziga qaytib kelib turib, ular ham jannatga kirib ketadi. Alloh subhanahu va taolo ularni jannatga kirgizgan paytda ular jannatdagi uylariga to'ppa-to'g'ri boradi. Hozir katta bir uy solinsa, katta bir makonga hammasini tanishtirib chiqishga to'g'ri kerak bo'ladi. Ammo jannatilar jannatga kirib ketayotgan paytda esa hammasi biladi. Qayerga borish kerak, qaysi xonaga kirish kerak, nechinchi uy uniki, hammasi o'zlarini bilib, xuddi dunyodagi uyidan ham yaxshiroq to'g'ri kirib o'zini joyini egallashadi. Bugun sizlar bilan jannatni sifati haqida suhbatlashamiz. Jannatni sifati
ba'zi bir hadislarda kelishicha porlagan nurlar va tebrangan rayhonlar, baland qasr binolar, uzilmas juda ham uzundan uzun anhorlar, pishilgan, pishib yetilgan mevalar, chiroyli ayollar va ko'pgina sarpolar va abadiy o'rinlar salomat hovlilar tayinlab qo'yilgandir, deydi imomi Nisoiyni hadislarida. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi. Jannatning sifati haqida aytadiki, labinatul min zahab. G'ishti oltindan bo'ladi, va labinatul min fidda, va g'ishti esa kumushdan bo'ladi. Ba'zi odamlarniki uyi tillodan bo'ladigan bo'lsa g'ishi, ba'zilarniki kumushdan bo'ladi. Va mulatuhal miskul azfar. Mulat deb turib qarishmani aytadi. Rastvor. Ikkita g'ishtni o'rtasiga qo'yadigan qarishmasini o'zi juda ham xushbo'y miskdan iborat edi payg'ambar alayhissalom. Va hasba'uhal lu'lu, va ular yerdagi mayda tashlari esa lu'lu, duru, marvaridu, marjonlardan iborat, val yaqut yaqutdan terilgan bo'ladi. Va turbatuha za'faron, tuproqlari esa za'faron, man yadkhuluha yan'im, kim u yerga kiradigan bo'lsa rohatlanadi, vala yab'as, baxtsiz bo'lmaydi, vala va yakhlud vala yamud, u yerda abadiy qoladi, o'lmaydi, vala yablas yabuhum, ularning kiyimlari eskirib qolmaydi, bir yilning ichida yirtilib, ikkinchi yilga dalaga kiyib yormaydi unaqa kiyimlarni, vala yafna shababuhum, va ularni xizmatkorlari u yerdagi yigitlar bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, fa idza ra'ayta thumma ra'ayta na'ima va mulkan kabira. U yerda shunday bir g'ilmon, yosh g'ulom ballar xizmat qilib yuradi. Uchib kelib turib, may kasallarini aylantirib turadi oldingizga kelib turib. Ana shu ballarni aytadi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Bir qarasang, yana qarag'in keladi deydi. Yana qaragan paytda bir buyuk bir mukofotni ko'rasan deydi. Qaragan sayi, ko'rgan sayi ko'rgin keladi deydi. Ana shu bollar jannatda qarib qolmaydi. 2 yil, 3 yil o'tgandan keyin bir qo'pollashib turib, yahmon qilmaydigan daraja bo'lmaydi u yerda. Uni yigitlar dedi payg'ambar alayhisalom aytdiki, qaramaydi dedi. Alloh taolo aytdiki dedi, va idza ra'ayta thumma ra'ayta na'ima va mulkan kabira. U yerga qarasang, yana qarasang deydi. Katta bir buyuk mulkni ko'rasan va katta bir ne'matni ko'rasan deb turib Alloh subhanahu va taolo aytadi. Sizlar bilan oldingi jumada ham gaplashib o'tgan edikki, u yerda shunaqa bir ishlar borki, shunaqa narsalar borki, ko'z ko'rmagan ham unaqasini. Hech kim dunyoni boshidan oxirigacha ko'z ko'rgan emas, quloq eshitgan emas unaqa ovozlarni. Jannatda shunaqa ashilla aytadi huri ayillar, shunaqa bir qushlarning ovozlari, suvlarni shildirash ovozlari bor. Unaqani vasfni hal bu quloqlar eshitgan emas. Shunaqa bir odamlar borki, ba'zi bir musiqachi odamlarni musiqalariga mahliya bo'lib turib yig'lavoradigan odamlar bor. Yig'lavoradigan odamlar bor. Bu Yevropada bir artist bor ekan, ashilla aytar ekan. Katta bir maydonga konsert qo'yadi. Uni muxlislari ham juda ham ko'p ekan. Hamma yoqqa kalonkalar qo'yib turib, boyog'ini ashillashini eshitib o'ynab, shunchalik qattiq ovozi etilgandiki, quloqlari yirtilib, quloqlaridan qon oqib ketganini bilmay qoladi. Mana shunday darajaga tushadi. Ya'ni ular shunga orom olganligidan. Ammo jannatdagi bo'ladigan kuylar, jannatdagi bo'ladigan xabarlar, bu haqida hali bu quloqlar eshitgan emas uni. Mayli bu ko'z ko'rib, quloq eshitib buyoqda tursin, bir odamni xayoliga ko'z bilan quloqidan zo'r narsa keladi. Bir narsani ko'radigan bo'lsangiz, buni bundan qilsak deb xayolingizda ko'p narsani bajarib yuborasiz. Yotib turib kulbangizda, kulbangizga yana qasr ham solib qo'yib yuborasiz qalbingiz bilan. Ana shu qalbingizga hali kelmagan narsalar bor deydi. Jannatda shunday narsani tayinlab qo'ygan. Ishonmasangizlar dedi payg'ambar alayhisalom, Allohning mana bu oyatini o'qinglar. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Hali nafs bir jon
özü üçün tayinlab qoyulğan közü xursançılıqları bilməyidi. Nimalar tayinlab qoyğan hələ ona biriktirilgan deyib Allah Taala Qur'an-Kərimdə mərhəmət qılıb aytdı. İndi cənnətin eşikləri haqqında toxtaladığan bolsaq, xuddi dozaxın eşikləri bolğanı kimi cənnətin ham eşikləri var. Allah Taala Qur'an-Kərimdə Cennetu cenneti adinin mufattahatan lahumul abwab. Cennet adında ular üçün açıladığın eşikler vardır deydi. Başka ayetlerde ise vel melaiketu yadkhuluna aleyhim min kulli bab. Farişteler onların üstüne hemme eşikten kirip geledi ki selamun aleykum bima sabartum. Sizler sabır kılan edinizler, sabır kılanınızlar tüfeylislerge selamlar bolsun deyip durup selamlar verip kirip geledi onların üstüne. Hatta ida ja'uha wa futihat abwabuha jannatilar jannatning eshigini oldiga kelgan paytda eshigi ular uchun ochiladi va qala lahum khazanatuha pasponlari u yerdagi saqchilari desak farishtalar turadiki salamun alaykum sizlarga salom bo'lsin tibutun juda ham yaxshi bo'ldingizlar yaxshi amal qildingizlar o'zingizlar ham yaxshi edingizlar fadhuluha xolidin endi abadiy kiringlar deb turib ularni jannat eshiklarida kutib oladilar. Jannatning eshiklari bor bo'lishligi haqida payg'ambar alayhissalom aytdiki, "Ida ja'a Ramazon futihat abwabul janna." Agar Ramazon oyi keladigan bo'lsa, jannat eshiklari ochiladi dedi payg'ambar alayhissalom. Bu jannatda bir eshik bor. Fil jannati samaniyatu abwab. Jannatda 8 ta eshigi bor bo'lib, babu minha yusammar rayyan. Uni bittasi rayyon deb ataladi ana shu eshikni bittasi. La yadkhuluhu illa as-saimun. Undan faqatgina roza tutgan odamlar keladi. Fa ida dakhalu ughliq. Agar rozadorlar kirib ketadigan bo'lsa shu eshikdan, keyin u eshik bekiladi. Falam yadkhul ghayruhum. U rozalarda rozadorlardan boshqa odamlar u yerdan kira olmaydi dedi payg'ambar alayhisalom. U yerda birgina eshik emas, bir qancha eshiklar bor. U eshiklarning soni 8 taligi mana Qur'on Karimlarda kelgan. Eşiklerinin bazıları namaz eşiği buladı, bazıları sadaka eşiği, bazıları mücahidlerinin eşiği buladı. Ve şu eşiklerin içi de Rayyan isimli eşik barbop durup, bundan fakat rozadarlar kiradı. Peygamber aleyhisselam etti ki, ''Men enfaqa zavcayni fî sabîlillâhi min mâlihi du'ye min evvâbil cennâ, velil cenneti zemâniyetu evvâb.'' Kim Allah'ın yolunda iki cüf nertanı infak ihsan kıladığan bulsa, cennet eşiklerden çakırılana. Jannat eshiklari esa 8 tadan iborat. Famankana min ahli salati zuriya min babis salat. Kim namoz ahlidan bo'ladigan bo'lsa, namoz eshigidan chaqiriladi. Va mankana min ahli sadaqati zuriya min babis sadaqa. Kim sadaqa ahlidan bo'ladigan bo'lsa, sadaqa eshigidan chaqiriladi. Va mankana min ahli jihad zuriya min babil jihad. Kim mujohid bo'ladigan bo'lsa, jihad eshigidan chaqiriladi. Va mankana min ahli siyam zuriya min babis siyam. Kim rozador ahlidan bo'ladigan bo'lsa, ana shu roza eshigidan chaqiriladi dedi. Shunda Abu Bakr radhiyallohu anhu aytdi: "Ya Rasululloh, bir kishi ana shu hamma ishlardan chaqiriladigan bo'lsa, bu zarari yo'qmi?" degan paytda Payg'ambar alayhisalom "Yo'q" dedi. Shunda bo'lishi mumkinmi degan paytda, "Ya Abu Bakr, men umid qilamanki, siz shu 8 ta ishdan chaqirilsangiz kerak" dedi. Faqatgina bir Abu Bakr emas, boshqa odamlar ham shu 8 eshigidan chaqirilishi mumkin ekan. Buning uchun payg'ambar alayhisalom aytgan xabar bergan ishlarga amal qilishimiz kerak. Kim tahorat qilib bo'lgandan keyin tahoratni tugatib oq orqasidan ba'zi rivoyatda osmonga qarab, ba'zi rivoyatda osmonga qarab degani zaif, ba'zi rivoyatda tahoratni qilib o'tirib, ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu desa tahoratdan keyin 8-si jannatning eshigi ochiladi dedi. Ochilib, xohlaganidan kiradi dedi payg'ambar alayhisalom. Kim tahoratdan keyin ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika la va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu desa, u odam uchun 8-si jannatning eshigi ochiladi, 8-si jannatni xohlaganidan. Zarari yo'q, namoz eshigidan kiradimi? Zarari yo'q, sadaqat eshigidan kiradimi? Unga zarar qilmaydi. 8-si eshigidan chaqirilar ekan. Mana bu hadisda esa kim Allohning yo'lida ikki juft narsani sadaqa qiladigan bo'lsa, u ham 8-si eshigidan mana chaqirishligini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xabar berdi. Payg'ambar alayhisalomga xos odamlar ham bor ekanki, ular
cennet eşiğini on tamamdan kirizler erken. Peygamber aleyhisselam eytedi. Allah Teala eytedi ki, ya Muhammed, adhil men la hisabe aleyhi min ümmetiye min babil eymen. Ey Muhammed, cennetli on eşiğinin ümmetlerinin dedi, hesapsızını kirizler verdiydi. Hesapsızını kirizler, ve hum şuraka unnazi fil ebabil uhra, başka eşikler diyen adamlarını şerige bulan dedi. Şimdi bu cennetlerin kengligi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etken Mekke bilen Hacer yakin olsa Mekke bilen Busra çalık keledi dedi. Mekke bilen Busra'nın ortası Busra Şam'da. Hazırı Suriye'nin az yine çetide, Damaşk'ın az yine çetide. Mekke bilen avtobüsle barladığın olsa iki arasının ortasındaki yol takriben bir yarım günge tenkiler. Avtobüs bilen barladığın olsa. İki arasının ortası da. Cennetini birinci üstünü bilen ikinci eşiğinin üstünün ortası dedi Peygamber aleyhisselam. Bir rivayette 40 yıllık mesafadır dedi. Bana şimdi cennetini eşikler cüdeyen keng bulup Allah subhanahu wa ta'ala hahlagan bandalarını ana şu eşikten kirgizereken. Şimdi cennette hem adamlar şimdi kirgizip durup bizlerge hoşlap durup bir tekis cahayı bulup durup ana şu tekis cahayı hem de özü cahayını avalmaydı. Belki adamlarını kılıyakan emelleri her türlü. Bir adam beş vakit namazı geledi. Beş vakit namazı mescitte okuydu. Ve bala çakası niye özünü meyarıda bakabilirdi? Kim bakalanamaz? Ballarını cüdeyem naçar halatken teşlikenemez. Mescitteki namaz niye öz hocaya koladı? Taşkardaki muamelanı çakırıklar gıyan öz vaxtıda varabilir. Ve bala çakası neyem öz vaxtıda bakabilir. Hal aldın tapada. Bun bilen bala çaka bakaman deyip durup, mescidine terk durup, beş vaxt namazı üyde okuyup yürüyen adam ikkalesinden derecesi hiç kaçan tingi olmayıp. Bir adam tabiakkan malıdın ihsallar kıptırıp tutakın, ikinci adam fakat yine öz işletti bir adı. Üyünü belen kılıyordu, buz yattı, başkaladığını kuruyordu, bir torunu köçürüyordu, pilte yattı, fakat özgü işleti bir yattı. Bir yattı tegirman kuruyordu, bir yattı menaza kuruyordu. İkinci adam tegirmanı mı kuruyordu, Allah yolunu veriyordu. Müskinge veriyordu, yetimge veriyordu. Bu ikkalesini Allah Teala ikkalesini şimdi koşuna koymaydı cennette. Cennette dereceler vardır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dedi ki: "Ve men yetihi mu'minen kad amila's salihati fa ulaike lahumud derecatul ula." Kim mümin doğan halatta kilse, hakikatte o salih amel kılan bolsa, ular üçün ali dereceler vardır deyip. Bu adam barattaki huftanlığa şunda yatattaki bamdatka turup geyerek. İkinci adam şu yatkan boyunca çünkü 3'te 4'te teheccüde durar. 8, 10, yakın olsa 11 rekat tahaccüd okuyduğun yana yaptırıp bamdat namazı kıyırırdı. İkkalesinin derecesi hiç kaçan bir bombaydı. Cennetten koştuğunu kımaydı. Allah sallahu ikkalesine. Yani bir adam var. Fakat Ramazan kıyım peyitteki rozanı bilettiği bu oldu. Bitti. Kıyım Ramazan kaçı hiç kanaka roza yok. Ama bir adam var ki Ramazan'ın kıyım Ramazan kaçı peyşembe düşen müküller roza tutardı. Ay, tolgan, 14, 13, 15. küllerde roza tutardı. Mana şunu ikkalasini ham derecesini Allah Teala bir qilib qo'ymaydi. U yerda derecatlar var. Bu derecatlar haqida ulamalar türlü fikirlerini aytgan. Peygamber aleyhisselam etti ki, cennette 100 derece var dedi. 100 derece. Bazıları dedi ki, cennette Kur'an-ı Kerim'de nechta ayet bo'ladigan bo'lsa, shunda derece var degan. Bu derecalar shundayki, her birinin arası asman bilan yergalik keladi. Kur'an yatlağın karığı etiledi ki, kim kança Kur'an yatlamazı? Oku Kur'an'ını deyip, okuyor deyip. Başlaydı, elhamdülillah başladı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Dedi, bitti derece götürürler. Errahmanirrahim. İkinci derece git. Maliki yevmiddin. Üçüncü derece git. Keldin istekin izleyeceği geçe yatlağına gel. Tohtaydı şettab oldu. İkinci ge oku dedi. Ahirgi okuyan ayetin senin menzilin bolar dedi. Ketti Kur'an'ı okuturup ketti. Başına bakaradın çüstegin. Kul'an'ı bir daha binlesine kep tohtadı. Ahirgi derece bolar. Cennetteki en âli derecelerini birine uğraşadı bu adam. Şunun için Kur'an'ı yaklaşılıkla bil bağlayık aziz biraderler. Bazılar
namozni boshlagandagi namozga yetadigan kifoya darajadagi suralarni yodlab olgan, 10 ta surani yodlab olgan, hanuzgacha 10 yildan beri aylantirib kelyapti. Qo'shing yoniga sekin sekin qo'shib yuring, darajangizni ko'tarib yuring. Endi yodlayapman pul dedi. Bitta oyat yodlayapmas, nahotki bitta oyat yodlayapmas, bitta oyat. Bitta oyat yodlaysiz. Qul huvallohu ahad degan bitta oyatni o'qisangiz, yer osmon tala darajangiz ko'tarilib ketyapti. Allohu somad. Ikkinchi oyatni qo'shganingiz yana ko'tarilib ketdingiz. Hech qachon bir odam 3 para yodlaganda ikkinchi odam 1 para yodlagan, Alloh taolo ikkalasining darajasini bir qilmaydi hech qachon. Albatta boshqa amallarga ham qaraladi. Lekin bu ortiqroq harakat qilinadi. Bomdoddan keyin uxlamayapti bu. Bu Qur'on o'qiyapti. U bomdoddan keyin yana uxlayapti. Yana turadigan ishga ketyapti. Bu odam bomdoddan keyin quyosh chiqquncha Qur'on o'qiydi, tag'in zuhra namozini o'qib turib keyin ishga ketyapti. Ikkalasing bo'ladimi? Haliyastavillazina ya'lamun va allazina la ya'lamun. Biladigan bilan bilmaydigan teng bo'ladimi deydi Alloh taolo. Hech qachon teng bo'lmaydi. Demak, Alloh subhanahu va taolo darajalar berib qo'ygan. Bir odam 10 yil namozga oldin kiradi. 10 yil oldin namozga kiradi. Ikkinchisi mana shu yil kirib keladi. Ikkalasini Alloh subhanahu va taolo darajasini hech qachon teng qilmaydi. Endi bu yerda faqatgina bu Qur'on namozga tegishli bo'lgan masala emas. Bir odam 10 yil namoz o'qiydi. 10 yil roza tutadi, ikkinchi odam bugun islomga kiradi. Bir oy amal qiladi. Lekin qalbida Alloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbati juda kuchli. Allohni qalbidan sevadi. Uni darajasini o'tib ketishi mumkin bu odam. Abu Bakr radhiyallohu anhu ko'p namozi bilan, ko'p rozasi bilan mashhur bo'lgan emas. Ko'p amallar qilgan emas Abu Bakr. Sahobalar aytadiki, Abu Bakr bizlardan o'zib ketganligi qalbidagi iymoni bilan o'zib ketdi deydi. Qalbiga shunaqa bir kuchli iymon bor ediki, Allohga bo'lgan ishonchi juda ham baland ediki, Alloh subhanahu va taolo uni siddiq darajasiga ko'tarib yuborgan edi. Qur'onni men bo'z yodlab oldim deb yuraveradigan qorilar bor. Shunaqa qorilar borki, Qur'onni o'qib turib chekaveradigan qorilar bor. Azgina ichib yuboradigan qorilar bor. O'p, bizning darajamiz ketdi, bo'ldi, kim yeta biladi? Kecha qul holatni yodlagansan, sen deyilmaydi unaqa. Qur'onni yodlagan, ro'zasini ham tutgan, qo'shimcha ro'zalar bor, mana shu darajaga ketaveradi. Faqat Qur'on bilan namozga boylab qo'ymayoq. Bir odam Qur'on yodlagan, ko'chada baqir chaqir hamma-ham to'polonga chiqib yuradi. Tungi 1-2 gacha. Ikkinchi odam bugun iymonga kelgan, lekin tavozi bor unda. Hurmat bor, kattani hurmat qiladi, kichikka izzat qiladi. Uyda ham boshqacha, tashqarida ham hamma solih amallarni o'zida jamlaydi. Bu Qur'onning qorisi bilan buni o'rtasida ham farq bo'ladi. Faqat Qur'onga emas, beriladigan baho. Demak, hamma yaxshi amallarni qilgan odam bilan bu amallarni hammasini jamlagan, jamlamagan odamning darajasi hech qachon jannatda barobar bo'lmaydi. Alloh taolo undur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd. Qaranglar dedi, ularni ba'zisini ba'zisini qanday afzal qilib qo'ydik. Valal ahiratu akbaru darajatin. Oxiratda katta darajalar bordir dedi Alloh taolo Qur'on Karimda. Demak, bu darajalar hech qachon bir xil bo'lmaydi, hattoki payg'ambarlarning darajasi ham har xil ekan. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Mana payg'ambarlarni, ana shu payg'ambarlarni ba'zisini ba'zisidan afzal qildik. Minhum man kallama Alloh, ularning ichida Alloh bilan gaplar, Alloh ularga gapirganlari bo'ldi. Wa rafa'a ba'dhum darajat, ba'zilarini Alloh taolo darajasini ko'tardi deydi Qur'oni Karimda. La yasawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Makka fath bo'lishidan oldin infoq ihson qilgan va jang qilgan kishilar bilan teng bo'lmaydi. Undan keyin Makka fath bo'lgandan keyin jang qilgan va infoq ihson qilganlar bilan birga deydi. Va kullan va'adallohu husna. Alloh hammasiga yaxshilikni va'da qildi. Makkani fathidan keyingisiga ham, oldingisiga ham. Lekin ikkalasining darajasi barobar bo'lmaydi dedi. Bu jannatlar shunday bir daraja bo'ladiki, yuqoridagi jannatdagi jannatni xohlagan joyda keza biladi. Ammo pastki undan keyingi quyi darajadagisi xuddi uni darajasini ko'rib tura bilar ekan. U yerdagi bo'layotgan ne'matlarni tomosha qilar ekan, lekin uni tomoshasi dedi. Xuddi biz dunyoda ufqdagi mag'rib va mashriqda ko'radigan yulduzlarni ko'rib havas qilganimizga o'xshab, uni havas shu bo'yicha qolib ketaveradi.
birinchi darajadagi ikkinchi darajaga qararkan tagin havas qilib yuraverar ekan, lekin chiqaolmas ekan u yoqqa. Ammo ikkinchi darajadagi pastdagi darajalardagi ne'matlarni ola biladi. Shuning uchun jannat darajalardan iborat. Alloh subhanahu va taolo falyatanafasil mutanafisun, musobaqa o'ynaydiganlar musobaqani boshlasin, o'ynasin, kim bor deyapti, kim o'zadi deyapti. U namoz o'qiyotgan ekan, zuhani o'qiyotgan ekan, 2 rakat, siz 4 rakat o'qing. 4 rakat o'qiyaptimi, siz 8 rakat o'qing. Undan ortiq bo'lmaydi zuhani namoz. Tahajjudga masalan u tura olmayotgan ekanmi, siz tura biling. U roza tutolmayotgan, siz tuta biling. U tutayotgan bo'lsa, siz yaxshiroq tutishga harakat qiling. U roza tutib, og'zidan har xil gaplar chiqayotgan bo'lsa, sizning og'zingizdan u gaplar chiqmasin. Musobaqa o'ynang sheringiz bilan. Allohning yo'liga bir yalnız sheringiz bilan do'stlashing. Alloh uchun men seni yaxshi ko'raman deng. Key ikkalamiz musobaqa o'ynayiq deng. Qur'on niyatlar bir-birimizga topshirayiq deng. Allohning yo'lidagi do'stlaringizni topinglar. Bir-biringizdan ko'rib qochib ketavermanglar. Qancha yotlading, nima qilyapsan, qancha amal qilyapsan deb turib, musobaqa o'ynashlikka bel bog'langlar. Alloh subhanahu va taolo bizni musobaqaga chaqiryapti Mutaffifin surasida. Endi jannat ahllari albatta barobar bo'lmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytganiki, "Valiman xofa maqoma robbihi jannatan." Robbisini oldida turishidan qo'rqgan odamlar uchun ikkita jannat bor. Unga ikkita jannat beriladi. Kimga? Robbisidan qo'rqgan odamlar uchun. Endi shu oyatni yana pastrog'ida va min dunihima jannatan. Undan quyiroqda pastroqda yana ikkita jannat bor ekan. Demak, Allohdan qo'rqgan odamlar uchun ikkita jannat bor. U jannat ikkita jannatdan boshqa yana ikkita jannat bor deydi. Bu oyatlardan ko'rinib turibdiki, birinchi jannat muqarrabin, Allohga yaqin bandalar uchun, ikkinchi jannat ashabul yamin, o'ng tomon egalari uchun tayinlab qo'ygan deyishadi. Endi bundagi birinchi jannatga berilayotgan vasfga e'tibor beraylik. Yuqoridagi jannat. Fihima aynani tajriyan. Yuqoridagi ikkita jannatda oqib turadigan buloqlar bor. Oqib turadigan buloqlar bor. Ammo quyidagi ikkita jannatdagi esa fihima aynani naddahatan. Unda endi otilib turadigan buloq bor. Oqmaydi-da, u faqat otilib turaveradi. Qaysi biri yaxshi? Albatta oqib o'tadigan bog'ning o'rtasidan buyog'idan oqib keyingisin chiqib ketgani yaxshi. Mana shu bilan farqlanadi ikkalasining o'rtasida. Ammo yuqori jannatdagiga kelsak, fihima min kulli fakihatin zawjan. Yuqoridagi ikkita jannatda esa mevalar juft-juft turi bilan bo'lar ekan. Ammo pastdagi jannatda esa fihima fakihatu va nakhlu va rumman. U yerda mevalar bor, anorlar bor, hamda xurmolar bor deydi Alloh taolo. Bu yerda bitta-bitta nav emas. Ammo yuqori jannatda esa mevalar bor u yerda juft-juft sherigi bilan bor. Pastdagi jannatda esa ularni bittadan zikr qilyapti. Endi yuqoridagi jannatni Alloh taolo sifatlayaptiki, muttaqiina ala furushin batainha min istabraq. وجنى الجنتين دان. Uyqorg'i ikkita jannatda ular ko'rpachalarni ustida o'ltirishadi. U ko'rpachalarni astari ipakdan. Bizada teskari, pastiga kirpir satin chitlardan qilib qo'yadi, ustiga atlasdan qiladi, to'g'rimi? Ammo jannatdagi ko'rpachani aytayaptiki, astarini o'zi atlasin, dibosh deydi. Bu yerda atlas deganimizdan atlaslar ko'zda tutilmasin, haqiqiy atlas, haqiqiy ipak. Astari shunaqa, ust haqida nima desa bo'ladi. Muttaqiina fiha, u yerda yonboshlab yotishadi ular. Va janal jannataynidan. Va uni mevalari o'ziga buna yaqinlashaverar ekan. Bular yotaverar ekan, shuni yegisi keladigan bo'lsa, o'zi egilib qo'lini oldiga kelar ekan. Bu faqat uzib olish bilan yeyish qoladi bo'ldi. Pastda turib shirinligidan tosh otib turib tekkizolmay buni ensasi ketib o'tirmaydi. U yotgan joyida boyagi narsa nima qiladi? Kelaveradi. Ammo pastroqdagi jannatdasi muttaqiina ala rafrafin khudrin va abqarin hisan.
ular yashil yostiq hamda go'zal gilamlarni ustida o'tiradi deydi. Endi yuqoridagi jannatdagi vasfga e'tibor beraylik. Ka'annahunnal yaqut wal marjan. U yerda xuri ayinlar bor, odam ham ushlab ko'rmagan, inson jin ham qo'lini tekkiz ko'rmagan. Xuddi yaqut marjanlarga o'xshaydi ular deydi. Ammo pastroqdagi jannatdagi xuri ayinlar esa fihinna khayratun qisan. Go'zal xurlar bor deydi. Endi uni o'xshatmayapti. Yaqut marjanlarga o'xshagan tiniq demayapti, faqatgina go'zal xurlar bor u yerda deyilyapti. Ammo yuqori jannatdagi daraxtlarni esa zavatafnan, shox shabbalari ketgan hamma yoqqa qarab turib, juda ham shoxli, ko'p meva soladigan. Ammo quyi jannatdagi holatni esa mudhammatan, shunaqa yashil tegizin o'tlar o'z chiqqan. Bu yashillik juda ham yashilligidan xuddi qora rangga o'xshab ketgan, juda ham to'q yashilligidan deb Alloh subhanahu va taolo mana shu jannatni aytyapti. Demak, jannatlar har xil daraja bo'ladi. Faqatgina Alloh taolo yuqoridagi ikkita jannat, undan keyingi surada ikkita jannatni bu Rahmon surasida zikr qilyapti. Ammo undan boshqacha uylar ham xuddi shunaqa. Jannatan min fiddatin aniyatuhuma va ma fiha. Bir jannat borki, u jannatni kumushdan bo'ladi, idishlari ham u yerdagi nima bor narsa hammasi kumushdan bo'ladi deydi. Va jannatan min zahabin, va jannat borki, u tillodan oltindan, va aniyatuhuma idishlari ham oltindan, va ma fiha va u yerdagi narsalarning hammasi oltindan bo'ladi deb Alloh subhanahu va taoloning mana jannatida mana shunday narsalar tayyorlanganligini payg'ambar alayhisalom xabar berib aytayapti. Demak, mana bu jannatlarga shoshilinglar. Joningizlarda nafas bo'lib turgan ekan, jannatni so'ranglar. Allohdan jannatni so'raganga Alloh taolo albatta beradi. Mana shu jannatlar uchun harakat qilinglar. O'zimizni istirohat bog'imizdagi, bog'lardagi rohat manziliga Ashhadu an la